Bo'ldi endi, Xabi Alonso qo'zg'adi, uyga jo'natib yuboringlar, onasini emsin, bo'ldi. Bugun oxirgi haligi o'lim ashulasi cholindi u uchun. Bilmayman, butun Santiago qarshi bo'ldi shekilli shu bola komanda Realda qolishiga. Endri kalla qo'yganda ishdan ana bolalar tepgan Vini, bilmayman, atay qilib bugun urmaslikka tushdimi? Hayronman to'g'risi. Ворота ga to'g'ri tepsa gol oladigan momentlarda urushmadi. Ворота ga bitta to'g'ri tepdi, ham gol oldi o'zi. U вратарь Donnarumma unaqa ja Kurtuvachalik odam emas o'zi. Endi bilmayman, endi nima deymiz, Xabini ham jo'natamiz endi shunaqa qilib. Har safar trener haydab yuborib xursand bo'lib, yangi trener kelsa, "A, yomon qiladi bu" deb turaveramiz shekilli ham bu. Valverdega maza qilaman, shu bola o'ng qanot hujumda ham, o'ng qanot yarim himoyada ham, o'ng qanot защита, ворота ni o'ng tarafga jildirib qo'ysalar, ворота da ham tursa kerak deb o'ylayman. И Rodrigo o'ynadi. Rodrigo o'zi Cityga qarshi g'alati o'ynardi. Endi qolganlar, bilmayman. Vini atay qildi degan anaqa fikrga keldim o'zimcha. Mbappe ham принципиально tushmadimi deb o'yladim.